Шоколадный зайчик degan narx haqida eshitganmiz. Xuddi shunaqa narxda 3 xonali xonadonimiz sotilyapti. Bu joyimiz Chirchiq shahri Aranchada joylashgan G'alaba ko'cha 36-xonadon. Hozir sizlarga обзор qilib ko'rsataman. Aytgancha bitta qizartirib qo'ying, ichkariga kiramiz. Kottejimizni ichiga kirganda keng shunaqa katta hol, bemalol bu yoqda mehmonlarni kutib, bu yoqda oshxona qilib qo'yilgan. Oshxonada taomlarni pishirib mehmonlarga uzataverasizlar sekin. Bu yoq tomonimizda umumiy sanuzelimiz, hojatxonasi ichida katta keng ko'ryapsizlar maydonni. Yonda spalniyamiz, bu yoq tomonimiz normalniy, kattaligi unaqa kichkina emas, xonalari baland-baland. Spalniy yonida detskiyimiz, bu yoq tomonda mana ko'rsanglar bo'ladi bemalol. Detskiyimiz ham shinamgina yaxshi qilingan, remontlari yaxshi holatda. Videoga qizartirib bitta like bosib qo'ying. Bo'stonliq uy bozoriga obuna bo'lamiz, narxini opisanda qoldiramiz.